Nihoyat yana sizlar bilan uchrashdik. Bu videoni bilsanglar kerak. Albatta bu cho'lda videosi. Hamma kutgan va hamma sevgan obunachilar. Bu mening uyim. Ya'ni bu ancha vaqtdan beri qolgan o'zimni uyim va bu yerda bir o'zim yashayman. Va endi meni resurslarim tugadi. Uyda hech qanaqa resurs qolmadi. Ko'rib turganingizdek, просто uy. Uni ham ichida hech nima yo'q demoqchi edim. Narsalar bor ekan. Endi bilaman, talonchilik. Mayli, ничё. Короче, bo'ldi. Bugungi videoda biza sayohatga chiqamiz. Ya'ni cho'lda biza sayohat qilamiz. Albatta bir o'zim emas. Tadan tadan. Jamol! Yo, qandaysan? Yo, birdaniga qon, wow. Sen грыжа bo'lganmisan? Buni birdaniga qon ketding, a? Стоп, to'xta, bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa. Ketgan qani seni? Ha, tushunarli, yo'q. Короче, bo'ldi, sizlarga tanishtirib o'tsam, buni tanisanglar kerak. Bu buni tanishtirib o'tmayman, короче. Xo'p, bu meni uyim. Ikkinchi qayt desa, Jamolning xonasi, mana o'zini ham rasmi turibdi mana bu yerda. Har xil narsalar bor, nimalar tiqilgan bilmayman. Jamol, nima qilyapsan? Jamol? Qandaydir sen basharang oyog'i. Baxtga, qayga qochdi? Qayga qochdi? Basharang oyog'i. Xo'p, boya aytganimdek, mana bu tepa qavat Jamolning uyi, mana bu yerda yotadi. Bu yerda o'sha talonchilik qilib tashlagan. Xo'p, bola, endi biza Jamol bilan cho'lda sayohatga chiqamiz. Tushundingmi? Sayohatga chiqamiz. Okey. Xo'p, narsalaringni yig'ishtir, tepaga chiqib. Men o'zim narsalarimni olaman. Suving bor? Ha, bor. Okey, men o'zimni narsalarim mana bu yerda, mana miltiqlarim bor, ryukzak va suvlari, ovqatimiz ham bor va butilka. Narsalarimni olib chiqyapsanmi? Okey. Endi biza Jamol, qanisan? Oh, ketdik, biza sayohatga chiqib resurslar topishimiz kerak. Qayerdan boshlaymiz? Nima deb o'ylaysan? Qaysi tomon yaxshi? Bir tomon yo kvadrat tomon? Mayli, yur o'sha tomonga. Xo'p, uyimiz bilan xayrlashmaymizmi? Garang, nima ketib boryapsan? Shuncha yil mehnat qilib qurgan uyimiz. To'xta, mana bu yerda ovqatlar bor edi. Mana ovqatlar olaman bu yerlardan. Har xil sandiqlarga qara, ana u tomonlarda ham, uyni orqa tomonlarda ham mana shunaqa sandiqlar bo'lishi kerak, ovqati bor. Kabob bor ekan, kaboblar bor ekan. Mana bu yerda ham bor. Voy, dahshat ko'p ovqatlar-ku bular. Olo, Jamol. Xo'p, buni orqa tomonda ham bor. Voy, biza ovqatdan endi umuman problema yo'q. Vo, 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 vo. Ya! Bunda 64 ta non nima qilyapti? Sen to'qmisan? Nima? Nima deb yozib beryapti menga? Ye? Ha, seni ovqat yema, ma. Kerak bo'lsa menga berib turasan. U ilonni eshitding? Mana ilon. San o'zing xalta. San o'laydi. Birga bir joy ko'ramiz Jamol bilan. Ilon. O, Jamol yutqazyapti, Jamol yutqazyapti. Bitta shunga yutqazib qo'ysa endi ilondan ham battarsan. O'lib qolar hozir kerak. Yo'q, o'ldirdi. Lekin hali ham zaxlanyapti. U o'ldirdimi, o'ldirdimi? Короче, Jamol, qayerga boryapsan? Bizani maqsadimiz bor. O'zimizdan o'zimiz yurmasligimiz kerak. Meni ovqatim kam, suvim tugayapti, короче. Jamol, uyga nima qilyapsan? Garang, olimki, boya mana bu yerda eding. Xo'p. Uyimiz uchun ozgina motab tutib. Ko'rdingmi? Senga qarab to'plardi tuya. Bu ilonlarga indamasang nima edi? Xo'p, mana aka, uyimiz uchun ozgina motam tutamiz. Xayr, uyim. Seni bir yil davomida qurdim. Va endi biza seni tark etamiz. Qayerga ketyapsan men aytmagan paytim? Baxtga ketdigi. Yotoqxonalar olmamiz, garang. Uydan yotoqxonangni olib chiq o'zingni. Qilich ko'tardingmi sen? Ha, bu yotoqxona bor ekanki seni. Nice, halal. Men o'zimnikini olib chiqay, mana qora. Ketdik, ketdik Jamol. Bu yoqqa borishimiz kerak edi biza. Go, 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 go. Xo'p, sen bu cho'lda birinchi marta bo'lishing bilasan-a? Men bu yerda men уже men professionalman. Nimadirlar bo'lsa, va, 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 va. Va, men boshim aylanyapti. Boshim, a, bo'ldi, ketdik. Короче, bu yerda har xil bo'ronlar bo'lib turadi, katta maxluqlar bor bu yerda, tushunarlimi? Yana o'zingdan ketib qolma ularni ko'rib. Tezlashib ketdik, ketdik. To'xta, топор ing bormi seni? Qanisan? Basharaga yo'q, hozir sevgi tegmami? Yur. Топор ing bormi? Топор, mana buni kesib tashla, ana shu daraxtni. Kerak kirka emas. Ha, ulaydi. Yaxshi. Ko'ryapsizlarmi bolalar, yugurdagilar bo'lsa yaxshi. Ikkitagina kesgan. Короче, buni anosini ham olib chiqishimiz kerak. Nima deydi? Mana bu tepadagi bargini ham olishimiz kerak. Jamol, o'zingga blok qo'yib bargini ham olib ko'r. Agar buni daraxt chiqsa bizga yaxshi bo'ladi. Bitta bo'lsa ham daraxt chiqishi kerak. Biza qo'niq topgan joyga daraxt ekamiz. Chunki bu yerlarda daraxt topish juda qiyin bilsanglar. Chiqdimi bitta bo'lsa ham? Ha, okey. Yo, bismillah. Xo'p. Ulayda bittalik bo'ldi biza. Yana bitta chiqsa biza jekpot urgan bo'lamiz. Shirin yo'q, qanday tushib ketdim be? Ничё, mayli, bittani oldim men. Okey. Menimcha endi chiqmadi. Go, bu yerdan ketamiz. Biza suv topishimiz kerak tezroq, Jamol. Xo'p, go. O, sen ham suv ichyapsan. Bizga urush kech bo'lyapti, biza yana bitta uxlab olishimiz kerak katta ko'chaga. Tushundingmi? Wow, wow, wow! What the fuck? Sen Jamol, ortingga qara. Bu tomonga qara. Sen uyimizni oldida shunaqa narsa borligini bilarmiding? Vo, yur, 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 ko'ramiz, ko'ramiz. To'xta, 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 to'xta. Короче, mana shu yerda biz hozir uxlay olamiz. U yerda nimadirlar bo'lishi mumkin. Shuning uchun xavfli bo'lib ketishi mumkin. Shu qorong'u tushmasdan shu yerda uxlaymiz. Go. Let's go. Xo'p, mana shu yerda. U tun tushda, go, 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 shu yerda uxlaymiz, a? Nima uxlab bo'lmayapti? Aytdim, sen nas bosgansan-da, seni oldingga uxlab bo'lmaydi o'zi. E, uxlab bo'lmayapti, ha? Senga ham uxlab bo'lmayaptimi? To'xta, men seni binafshangga yotib ko'raychi. Nima uxlab bo'lmayapti? Kech bo'lmadimi hali? Kech bo'ldi-ku. Juda quyosh botishini kutishimiz kerak biz. Let's go. Biza turdik. Wow, what the fuck? Shamol boshlanib ketdi. Jamol, biza tezlashmasak bo'lmaydi. Biza suv topishimiz kerak tezroq. Bu mana bu yerda rostdan shunaqa joy bo'lmadi. Hech ko'rmagan ekanman uyimizda oldida bunaqa joy borligini. Nima edi bu? Nima bu? Haykal. Ha, nima deysan? Nima? U shuncha yomon ko'p gapirayotgan bo'lib ketding, a? Xo'p, Anubis, Anubis. Nima bu Anubismi? Sen qayerdan bilasan qansan Anubisligini? Basharingga yo'qmi? Yo'qol. Bu umuman Anubis emas, bu qora tulki. O'zingcha aqllisan-da. Ketdik, bu yerda ketamiz. Bu yerda hech nima yo'q menimcha. Sandiq pandiq ko'rsang, ayt. Yomon shamol boshlandi o'zi ham. Qani? Ne yo'qolib qolaveradi? E, basharingga yo'g'i. Nima qilyapsan tagiga? Ketdik. Yur, ketdik. Biza g'irt bir palakat bo'ladi. Biza suv topishimiz kerak bo'ldi. Qayerda suv bor deb o'ylaysizlar? Oo! Ana yerda uy bor. Jamol, Jamol, kelyapsan? Tezlash, tezlash, meni suvim umuman qolmayapti. O'lib qolishim, o'lib qoladi agar odam suv qolmasa. Vo, vo. Vo! Sezyapsanmi? Nima bo'lyapti? Uchinchi jahon urushi boshlandi. Antivirus topinglar. Ketdik, ketdik uyga, uyga. Срочно uyga, Jamol. O'lishni istamasang uyga. Sen qolur, bir kishilik ekan bu uy. What the fuck? Tez, tez, tez. Jamol, qanisan? Jamol. Ko'rdingmi nima bo'lganini? Yer qimirladi, ko'rmadingmi? Yer qimirlaganini ko'rmadingmi? Mana miyang ko'rmadimi? Mayli, sen uchun o'qim sarflamayman. Короче, menga suv kerak. Suv yo'q, umuman suv qolmadi, o'lyapman. Yer qimirlayapti, suv. O'lyapman, o'lyapman. Tezroq suv topishimiz kerak. Ketdik, ketdik, ketdik. Tezroq suv. O'laman men. Qayerda suv bor? Bu nimalar bo'lyapti? Uchinchi jahon urushi. Shu Jamol bilan o'ynamay dedim, o'zi nas bosib ketgan. Yo, suv. Plos yerga tayyorgan. Tezlash, tezlash, tezlash. Suv topishimiz kerak biza. Hamma butilkalar to'ldirib olishimiz kerak. O, nimalar bo'lib ketyapti? Короче, biza tepaga chiqamiz. Bu yer qimirlash tugamayapti. Men yugurolmay qoldim. Ovqat kerak. Okey. Plos Jamol qayerdan topdi 64 ta nonni? Suv yo'qmikan quduqda? Suv bor. O, suv bor ekan. Let's go. Yaxshi ham quduq bor ekan bu yerda. Okey. Короче, hozir suvlarni ichivda yana to'ldirib butilkanga. Tushundingmi? Okey, men suvim bo'ldi. Qolgan 3 ta butilkani ham to'ldirib olaman. Va bu suvlarni, menga yana mana gapirib tashlayapti. Ovqat, ovqating bordi-ku, 64 ta nima qilding? Yo'qmi? Bu basharingga yo'g'im. Maha, men bo'lishaman endi. Endi bitta odamimsan. Ketdik. Senga yordam bermasam kimga yordam beray? Basharingga yo'g'im. Hop, va. Stop, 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 stop. Ano dixni ko'ryapsanmi sen, ha? Yo, uni oldiga uy bor aytgancha. Go, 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 go. Oh shit, nima bo'lyapti? Vo, vo, vo. Qoch, qarang, ertaga o'lib ketasan. Nimadirlar bo'lyapti. Mana uyga boraylik, birinchi tezroq spam qo'yaylik. Qarang, ortingdan! Ortingdan! What the fuck? Tezroq uyga kir, uyga kir. Basharingga yo'g'im. Yer qimirlash qayta paydo bo'ldi. Mana, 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 bu bizning uyga o'xshaykan, Jamol. Mana shu yerda ovqat bo'lishi kerak. Mana yana. Jamol, baxtga kerak. Bu yerda arab bor. Lis vrachga. Короче, qara, Jamol, bu yoqqa. Qondoshingni urma, kerak. Jamol, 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 bu yoqqa. Короче, mana bunaqa sandiqlar topishing kerak uy bo'ylab. Buni ichida ovqat bor. Bilsang, mana shularni olasan. O'rgatmasam bilmaydi bu kerak. Keyin mana bu yerga bostiramiz, bolalar, bu yomonlarni mazasi. Jamol bilan biza birga. Aytgancha Jamolga qurol bersam nima bo'ladi? Rostdanmi? Jamol quroli bormi? Kerak, nimalarni sudrab kelyapsan oldimga? Basharingga yo'g'i. Короче, qara, Jamol, biza mana bu yomonlarni bazasi bilasanmi endi? Ana uni bayrog'ini ko'ryapsan. Короче, men senga qurol beraman. Qurol ishlatishni bilasanmi? Bilasanmi, yo'qmi? Men senga ishlatishni o'rgataman. Shunday qo'lingga olasan, to'g'riga qaratasan. Tushundingmi? Men ushla. Okey. O'zingga qaratasan, demadimmi? O'zingni o'ldirib qo'yasan. Tashla tez oldimga. Tashla qurolni. Tashla, garang. O'ldirib tashlayman hozir. O'zingni o'zing o'ldirma, seni o'ldirib tashlayman. Tashla. Gari turishini qarali. What the fuck? Senga umuman qurol bermayman. O'zingni qiliching bilan ishlab tur. Men mana bu qilichni. Senga. Mayli, o'zing bilasan. Короче, man sen bilan hozir biz mana bu yomonlar bazasini ishg'ol qilamiz, tushundingmi? Go. Ovqating bormi? To'xtamay suv ichib ol. Go. Qara, birinchi bo'lib senga o'tyapti. Bular minus tashlangan o'g'il. Tepada ham bor, tepada ham bor, Jamol. Man sen uchun hammasi men hal qilib berishim kerak. O'zing ham biror ish qil. Ey, garang! Qayerga chiqyapsan? O'ldir bittasini хотя бы. Vuu, vuu, vuu. Tashlangan o'g'il. Okey, ular. Jamol, sen ham ko'rdingmi buni? Jamol, ko'rdingmi sen ham buni? Ko'rdingmi? Ortingga qara, ortingga garang. Voy, kim o'tyapti yana? Tashlangan o'g'il qayerda chiqib keldi? Nima edi mana bu? Jamol! Jamoldan ayrilib qoldik bo'ldi. Voy, ketdim men bo'pti. Nima kerak o'zi Jamol menga? Xayr, Jamol, seni yaxshi ko'rardim. Братишка bo'lib qolsan har doim.